Men hammani o'zimga do'st deb bilar edim. Meni hamma olqishlar edi. Bugun men bu insonlar bilan birinchi bor ko'rishdim. Xullas, hammasi bugundan boshlandi. Do'stlarim, mana bugun og'aynim Jembo'ni munosabati bilan yig'ildik. Shu fursatdan foydalanib og'ayni, seni bir qadrli akaxonim bilan tanishtirmoqchiman. Tanish, bu bizni qadrli akaxonimiz. O'sha maqtashgan Jembo san bo'lasan? Ha, okey. Men bo'laman. San to'g'ringda ko'p gapirishgan menga. Mani ismim Asil. Shaharda meni Asilbek deb atashadi. Ko'rinishingdan yaxshi bolaga o'xshaysan. Nasib qilsa o'quvchi bo'lib qolamiz. Ha, oke. Bu yo'g'i endi bilamiz. O'zingiz bu yo'g'iga azgina qo'llab olasiz-da. Ukam, sen menga yoqding. Men hammaga ham ukam deyolmayman. Chunki shaharda meni Asilbek deyishadi. Ha, albatta do'stlar. Oramizda shunday boylar ko'payaversin. A, gaping to'g'ri. Lekin shunaqa boylar bizani bensimasa-chi? Bu nima deganingiz? Endi bu yo'g'iga men topganim sizlarniki. Ha, boy. Bu gapingiz yoqdi. Qani beki, bo'lmasa shu uchun ichamiz. Qani oldik. Qani oldik. O'g'ayni, bu yerda o'zingni begona sirama. Axir bu guruhda endi sen ham borsan. Ha, albatta, qani oldik, oldik. O'zingiz ham bu barqacha bo'ladi, ko'rdinglarmi? Molades, voy, molades. Sen bo'lay hali bir kun kelib oyog'imni tegi yiqilasan. O'shanda ko'ramiz ahvolingni. Jembo, bemalol olib o'tirur. Beka, o'zi ham gap olasiz-da, aka. Hali bu Jembo deganlari bizni taniganiga pushaymon bo'ladi. Ey, yashang aka. Lekin o'yinni ham boplaydi-da, og'aynim. Qani, bir sinab ko'rar ekamiz-da unda. Mayli. O'zi nech bildan o'ynaymiz? Mandan 100. Yo, men faqat qog'ozda o'ynayman. Orasida so'm ham bo'lib turadi bir xilda. Yaxshi. Qog'ozda bo'lsa qog'ozda-da. Xo'sh, kartani kim chiqiladi? O'zim. Boshladik bo'lmasam. Mana. Qani bo'lmasam boshladik. Qani ko'raylik-chi. Mana. Mandan 100. Menda pas. Unda mendan 200. Bolar. Menda ham pas. Mendan yana 200. Qoilman. Yuttiz boy. Ho, tabriklayman og'ayni. Bu gal omading chopdi.
Aytgandim-ku senlarga, o'yinni ham boplaydi deb. Qoyi. Xo'sh, o'yinni davom ettiramizmi? Xo'p desanglar, men borsam. Meni qiladigan ishlarim bor edi. Shu o'yinni ertangi kunga qoldirsak. Nima deysizlar? Faqat yo'q bo'lib ketmang, boy. Endi o'zimizni safimizdasiz. Shunaqami? Xo'p, xo'p. Meni kunlarim shu tariqa o'ta boshladi. Men uchun endi orqaga yo'l yo'q edi. Bugun o'sha Asilbek bilan juda ham katta o'yin bo'lib o'tdi. Va bu o'yin meni butun hayotimni barbod qildi. Mamamni olib qo'y. Nima qilishni o'zing bilasan. Xo'p bo'ladi, bey aka. Asilbek aka keling. Xabar kelganmi? Ha, hammasi sizni kutyapti. Yuring. Jeybuch. Ha, u ham keldi. Assalomu alaykum, Asilbek aka. Keling. Keling, o'tiring. Mandan 100 mana. Pas. Bugun ham jemboni qo'l yutdi. Men yana 100 qo'shaman. Pas. Demak, yutuq meniki. To'xta. Nimaga? Men bu mayda o'yining bilan o'ynamayman. Xolasang, hammasini tikib o'ynaymiz. Boringni tik. O'yin bo'lgandan keyin hammasini tik. Zo'r bo'lish kerak. Mayli, gap yo'q. Siz aytgandek bo'la qolsin, tikaveramiz. Faqat kartanaman chillayman. Yo'q, kartani sanamas. Men ham chillamayman. Sarvar chillaydi. Gap yo'q. Bittasi biznesmen, joralarim mujik, olimlardan bor, harbiy. Menda tuz. To'xta. Endi hammasini tikib o'ynaymiz. Sanam boringni tik. Manam borimni tikaman. Yaxshi. Mana 26 manda. Manda 27. Xo'sh, boyvacha, endi nima qoldi tikadigan? Mana hozir. Hozir mana. Mashinam tikaman. Sarvar, kartani sus. Xo'p. I29. Xo'p, menda 3-ta tuz.
Eh, nimalar qilib qo'ydim? Ha, boyvacha, yana nima yubordik degan? Yo'q. Men boshqa o'ynamayman. Buni zo'r singlisi bor. Qo'g'irchoqda bo'p qolgan. Menga qara. Qarzing borligini bilasanmi? Senga 3 kun muhlat. Agar opke bera olmasang, siling bilan javob berasan. O'yin nima o'ynadim? Bunga oilam aralashtirmang. Tushunarlimi? Sarvar, to'xtat uni. Ye. Bu nima qiyani? O'tir joyinga. Kalitni qo'y. Xo'p. Mana bo'ldi. Xo'p. Bundan ko'z quloq bo'lib turlaring. Xo'p. Menga har bir qadamini yetkazib turasanlar. Ko'zdan qochirmayman. Sen sinisini ketiga tush. Qayerda nima ish qiladi? Har bir qadamini tekshir. Xo'p, xo'p. Zo'ru, ha? To'xtachi. Nima kerak sizlarga? Nimaga orqamdan kuzatib kelyapsizlar? Qo'rqma qizaloq. Biz senga yomonlikni ravo ko'rmaymiz. Agarda akang olgan qarzini vaqtida qaytarsa. Aks holda o'rniga ol qo'lingni. Seni olishimizga to'g'ri keladi. Tushunarlimi? Shu gapni akangga yetkazib qo'y. Ha, aytmoqchi. Akangga Asilbekdan salom aytgin. Ular singlimni qo'rqitishibdi. Onam bu gapdan xabar topib, og'ir ahvolga tushib qoldilar. Xudoyim, nimalar qilib qo'ydim? Onam. Ey Xudo. Onam sog'ayib ketsinlar. Onajon. Nimalar qilib qo'ydim? Doktor, doktor, onamning ahvollari yaxshimi? Onangizning ahvollari juda ham og'ir. Bu dorilar bizning shifoxonamizda topilmaydi. Qani? Agar bu dorilar bo'lmasa, onangizning ahvoli yana ham og'irlashadi. Bular taxminan qancha turadi? Bu dorilar taxminan 6 milloncha turadi. Topa olasizmi? Albatta, albatta topaman, doktor. Topaman. Bo'lmasam, kechiktirmasdan tezroq harakat qiling. Xo'p, doktor. Xo'p. Jembo. Salom. Yaxshimiz, ha? Alisher yaxshimisan, o'rto? Ha, boya telefon qildim, telefonimni ko'tarmading. O'zing tuzumisan? Ha, ha. Vaqtim bo'lmadi, devoyni. Uydagilar yaxshimi, xolam yaxshimi? Betob deb eshitdim. Sen qayerda eshitding? Kecha singlingni maktabda ko'rdim, o'shanda eshitdim. Ha. Shu sal qiynalib qoldim, o'rto. Azgina dorilarga pul yetmayapti. Qanaqa dori-darmonlar? Ko'ringchi, men ham yordam beraman. Mana. Mana bular. Oho, sayatgancha bor ekan. Boshlig'imiz yaxshi odam. Kechqurun bir gaplashib ko'ringchi, puldan yordam qiladi. Tak. Ha, yaxshi. Ye. Alisher.
Alişir. Karamizam bollarga. Nima qilib turibsan? Xo'p, xo'p. Tez ishlasang bo'ladi-ku. Qatom bitkazamiz. Ishga boray. Xo'p, o'rta telefonlashamiz. Tozalan. Xo'p. Yaxshilab ishlaylar. Xo'p. Seni yurishing bu bo'lsa, menga qayerdan ham yordam berarding. Ammo shu deganingga ham rahmat do'stim. Men onamni dorlarga pul topish uchun ishongan do'stlarimga birin-ketin telefon qila boshladim. Ular esa menga yordam berish o'rniga o'zlarini mendan olib qochar edi. Mana yana bir do'stimga telefon qilaman. Bittaroq. Alo, bir daqiqa. A do'stim, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Nima gaplar? Ko'rinmaysan? Yaxshi, rahmat. Do'stim, telefon qilganim ozgina qiynalib qoluvdim. Onamning mazalari bo'lmay, shifoxonaga tushib qoluvdilar. Ozgina puldan qiynalib qoldim. Yordam bera olasanmi? Kecha so'ramabsan-da, do'stim. Kecha bittasiga berib yubordim. Bilasan-u, bo'lsa sandan jonimni ham ayamayman. O'rtoq, men o'zi bitta joyda edim. O'zim bo'shab telefon qo'yaraman senga. Xo'p. Xo'p, mayli. Bo'pti. Jembo, hammadan qarz so'rab yuribdi, hech narsasi qolmagan. Men do'stlarimga birin-ketin telefon qila boshladim. Yaxshi yuribsanmi? Qizonsan? Kvartirani to'lovlarga qiynalmayapsan? Qiynalsang aytgan, hal qilamiz. Senga bitta narsa olvdim. Mana to'xta, kim bo'ldi bu? Abba. Tuzonsan, yaxshi yuribsanmi, qalaysan? Rahmat, o'zing yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Ishlaring bilan charchamayapsanmi? Ko'rinmaysan. O'tgan yil choyxonaga kelmading. Ishlar yaxshimi? Do'stim, telefon qilganim onamning mazalari bo'lmay, kasalxonaga tushib qolgandilar. Shunga do'stim, qarz berib tura olasanmi? Sal iloji yo'roq edi, o'rta. Sal iloji yo'roq edi, o'zim ham kichik odamlardan qarz so'rab yurgan edim. Menga ham ozgina pul kerak edi, qarz otdim. Agar pul bo'lib qolsa, men o'zim senga telefon qo'yaraman, o'rta. Iloji bo'lib qolsa, harakat qilaman, men o'zim senga telefon qo'yaraman. Bo'ldi. Shunaqa de, mayli. Gaplashamiz bo'lmasa. Ma bu senga, xarajatlaring ishlatarsan, olib qo'y. Seni yaxshi ko'raman, u bilasan-u. Kecha Sherzodni ko'rdim. O'zgarib ketgan kostyum shimlarda zo'r-zo'r mashinada yuribdi. Odamni mensimaydi. Ha, do'stim, jamoatli bo'ladi. Ishlari yurishib ketdi, lekin oldin qanaqa bo'lsa, hozir ham xuddi shunaqa. Tez-tez do'stim deb xabar olib turadi, telefon qilib turadi. Boy, ishlari yurishib ketdi deb o'zi ham. Alish, seni gapingga qo'shilmayman, to'g'risi. Bugun ertalab ko'chada kelayotgandik. Taksi kelib to'xtadi. Qarasak, Jembo ekan. Ozgina joyga olib borib, cho'ntagimizdagi bor pulni shilib oldi. O'zing bilasan, oyim betoblar. Har oy dori darmoniga pul yetkazib berishim kerak. Do'stim, sen undan xafa bo'lma. Uni ham to'g'ri tushunishimiz kerak edi. Uni ham oilasi bor.
Dori darmon masalasiga keladigan bo'lsak, mana menda ozgina yig'ib qo'yganim bor. Hozircha menga zarilmas. Shuni olib turgin, dori darmoningga. Do'stim, Alish, mana shu o'rinda qarzim bor edi. Qarzimdan qutulib qo'y. Mana doringa ham pul yetadi. Xo'p. Sizlarga rahmat do'stlarim. Xo'p. Mayli, ketdik. Ha, aytgancha. Eshitishimcha, Jimboni boshiga og'ir kulfat tushibdi emish. Hammadan qarz so'rab yuribdi-kan. Ha, nimasini aytasan? Qara, senga telefon kelyapti. Kim bo'ldi? Jimboyu? Bo'rini yo'qlasang, qulog'i ko'rinadi. Alo. Alo. O'rtoq, yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Qalaysan? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchlikmi? Rahmat. Do'stim telefon qilganim pul kerak bo'lib turdi. Onam, og'ayni, menda pul nima qiladi? O'z ishlarim yurishmayapti. O'zimga pul kerak-ku. Ke yaxshisi. Farhoddan so'ra qolgin. Alo. Do'stim. Og'ayni. Yaxshimisan? Sog'liging yaxshimi? Yaxshi, menga pul kerak edi. Nima? Pul kerak deysan, og'ayni? Ha, sen xavotir olmay turchi, telefonni qo'ymay tur. Men bir hozir bir og'aynim menga pul berish kerak edi. Hozir bir telefon qilib ko'ray-a. Alo? Yaxshimisan, og'ayni? Nima gaplar? Mendan olgan qarzingni qaytarasanmi deb senga telefon qilayotgandim. Og'aynimizga pul kerak bo'lib qopti. U Jemboga. Nima? Bir yil? Yo'q. Bir yil ketmaydi. Shuni bir 3 oy qila qolgin. Bo'pti, xo'p. Mayli, og'ayni, gaplashamiz. Ana, ko'rdingmi, Jimbo, bu ham bir 3 oy deyapti-da. Sen mendan xafa bo'lmagin. Lekin qaytarsa, albatta yetkizdiraman. Bo'pti, og'ayni. Bo'pti, mayli. Boblading lekin. Men hammadan pul so'rardim. Ammo hech qaysi bir do'stim menga yordam bergisi kelmasdi. Ular meni aldar edi. Men qayerdan bo'lmasin pul topishim kerak edi. Shu payt Alishani aytgan so'zlar esimga tushdi. Oho, sen aytgancha bor ekan. Boshlig'imiz yaxshi odam. Kechqurun bir gaplashib ko'ringchi. Puldan yordam qiladi. Alisher, o'rtoq, yaxshimisan? Sog'liklaring yaxshimi? Men sendan pul so'ragandim. Eng yaqin o'rtog'im deb seni bilgandim. Boshqa hech qaysi o'rtog'imdan so'ramadim, o'rtoq. Agar bunaqa bo'lishini bilganimda so'ramasdim. Bilasanmi, qanaqa o'rtoqlarim bor? 6 million so'rasam, 60 million qilib olib berishadi. Mayli, qara, o'zing bilasan, o'rtoq. Bor bo'lgan, yo'q ketmagan. Senda o'rtoqlarni men loydan solaman, bilasan, o'rtoq. Charchama. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Oyi, maholar yaxshimi? Ha, ancha yaxshilar. Qanaqa o'g'il bo'ldim-a? Onamni dorilarga pul topolmasam. Bu nima deganingiz, aka? Boya Alisher aka siz berib yuborgan dorilarni tashlab ketdilar. Qaysi Alisher? O'rtog'ingiz Alisher aka. Akin, mana buni ham tashlab ketdilar. Berib qo'yishimni so'radilar. Qani? Aha.
Xo'p. Salom do'stim. Dorilarni kechiroq olib keldim. Mendan xafa bo'lma. Menga bir necha bora telefon qilgan dursan. Javob bermadi deb mendan ranjima. Chunki biz ishimizni tugata olmadik. Xo'jayinimiz esa pulimizni bermadi. Keyin biz do'stlarimiz bilan borimizni yig'dik. Yana pulim yetmadi. Keyin qo'limdagi telefonni sotishga to'g'ri keldi. O'rta tuzumsan? Tuzumsan o'rtoq? O'rta jimbon oyisi kasalxonaga tushib qopti. Menda hozirroq pul bor edi, sizlardan bo'lsa berib turinglar o'rtog'imiz uchun. Mana. Menda ham mana. Kamku. Mayli, bir amallayman, boriman tezroq. Bo'pti, gaplashamiz. Alisher o'rtoq, yaxshimisan? Sog'liklaring yaxshimi? Men sendan pul so'ragandim. Eng yaqin o'rtog'im deb seni bilgandim. Boshqa hech qaysi o'rtog'imdan so'ramadim, o'rtoq. Agar bunaqa bo'lishini bilganimda so'ramasdim. Bilasanmi, qanaqa o'rtoqlarim bor? 6 million so'rasam, 60 million qilib olib berishadi. Mayli, qara, o'zing bilasan, o'rtoq. Bor bo'lgan, yo'q ketmagan. Senda o'rtoqlarni men loydan solaman, bilasan, o'rtoq. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Xizmat? Rahmat. Telefon bor, sotiladigan. Xo'p, xo'p, ko'raylik-chi. Qani, tak. Qanchaga olasiz? Tak. Bu telefoningizga 4 million so'm beraman. Ozgina qo'shib yuboring, men soatimni ham qo'shib beraman. Qani, soatni ham ko'raylik-chi. Bu soatingizga 1 million so'm beraman. 6 million qilib bering. 4 million. 6 million kerak edi-da. Ikkalasigami? Ha, ha. Ha, mayli, bo'ldi. Rahmat, rahmat. Xo'sh. Kimda shunday do'st bor? Sizning ham. Rahmat, aka, sog' bo'ling. Shunday do'stingiz bormi? Yaxshi do'stga yetarli, sog' bo'lib yursa joning, soxta do'stga kerak dur. Qo'yg'ish bilan arog'ing yaxshi do'stga yetarli sog' bo'lib yursa joning yomon do'stga kerak dur qo'yg'ish bilan arog'ing yiqilganda hayot oyoq bilan tepib o'tdi tirnoqqa ham zor paytim ustimdan kulib o'tdi nola qildim xudoga sendan boshqa najot yo'q muhtoj qilma o'zingdan boshqasiga ishonch yo'q sendan boshqa do'stim yo'q yaxshi do'stga yetarli sog' bo'lib yursa joning soxta do'stga kerak dur qo'ygush bilan arog'ing yaxshi do'stga yetarli sog' bo'lib yursa joning yomon do'stga kerak dur qo'ygush bilan arog'ing achinganday bo'ladi achinarli ahvolingga qancha foyda ko'raman deb qarab turar qo'lingga yaxshi niyat qil do'stim sahar turib ertalab savobingni olib ketasan u dunyoga orqalab boyligingni emas yaxshi do'stga yetarli sog' bo'lib yursa joning soxta do'stga kerak dur qo'ygush bilan arog'ing yaxshi do'stga yetarli sog' bo'lib yursa joning yomon do'stga kerak dur qo'ygush bilan arog'ing
bo'lsa yolg'on paxta qo'ygani mansabga o'tirsang girdi kapalak duryoningda sendan yaxshi odam yo'q pul ko'p bo'lsa qo'lingda nima deyishga hayronman yaxshi do'stga yetarli sog' bo'lib yursa joning soxta do'stga kerakdir qo'y go'sht bilan arog'ing yaxshi do'stga yetarli sog' bo'lib yursa joning yomon do'stga kerakdir qo'y go'sht bilan arog'ing hayotdan bu gaplarni hammasi olingan shu hayotdan derlar bitta tanang do'st va mushtipar onang do'st qadriga yetgan inson boshingda parvonang do'st keyin qilma afsus yaxshi do'stga yetarli sog' bo'lib yursa joning soxta do'stga kerakdir qo'y go'sht bilan arog'ing yaxshi do'stga yetarli sog' bo'lib yursa joning yomon do'stga kerakdir qo'y go'sht bilan arog'ing yaxshi do'stga yetarli sog' bo'lib yursa joning soxta do'stga kerakdir qo'y go'sht bilan arog'ing yaxshi do'stga yetarli sog' bo'lib yursa joning yomon do'stga kerakdir qo'y go'sht